Barchaga assalomu alaykum. 9-sinf matematika yakuniy imtihon savollarining variantlari chiqdi. Ya'ni 8-variant bilan 10-variant. Sizlar bilan 8-variant tahlilini ko'rib o'tamiz. Ya'ni birinchi misolni hisoblashimiz kerakda, faqatgina javob yozishimiz kerak mana bu yerga. Qanaqa edi buni hisoblashni ko'rsatgandim. 2/1 ayrilgan ikkitasini bir ildizni ichiga kirgizsak 0.36 bo'ladi. Va 2/1 dan ayiramiz. Bu yerdan 0.6 chiqadi. Ayiradigan bo'lsak 1/5. Buni bunaqa ko'rinishda hisoblab o'tirishadi emas. To'g'ridan-to'g'ri 1/5 deb yozadigan bo'lsak, bizga maksimal ball beriladi. Ikkinchi, bunda ham to'g'ridan-to'g'ri javob yozishimiz kerak. Agar amir 2 soat davomida 12 km /soat, so'ng 0.5 soat davomida 8 km /soat tezlik bilan harakatlansa, umumiy bosib o'tgan masofasi, ya'ni 2 ni 12 ga ko'paytiramiz, qo'shamiz 0.5 ni 8 ga ko'paytiramiz. Demak, 24 qo'shilgan 4 28 km chiqadi. Mana bu yerga 28 ni yozadigan bo'lsak yetarli. Uchinchi, demak, ifodani soddalashtiring. Ani o'rniga 3 ni qo'yib qiymatini topishimiz kerak. Bu yerda ham faqat javob yozishimiz kerak bo'ladi. Oldin soddalashtiradigan bo'lsak, suratidan 2a ning kvadratini chiqarsak, a minus 2 mahrajida a kvadrat minus 7ta qo'shilgan 3. A kvadratni qisqarsa va qavsni ichadigan bo'lsak, 2ta ayrilgan 4 ayrilgan 7a qo'shilgan 3. Demak, minus 5a ayrilgan 1 hosil bo'ladi. Endi esa 3 ni qo'yadigan bo'lsak, minus 5 ko'paytirilgan 3 ayrilgan 1. Minus 15 ayrilgan 1, ya'ni minus 16 hosil bo'ladi. To'g'ri javob bu yerda minus 16. To'rtinchi, quyidagi keltirilgan 6 ta funksiya bo'yicha bizga 3 ta grafik berilgan. Qaysiga mos kelishini topishimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi chizmada y teng 1/x ni ko'rsatilgan, ya'ni bu 4 ga to'g'ri keladi. B dagi chizma esa to'g'ri chiziq va o'suvchi, bu 1 ga to'g'ri keladi va C bu yerda parabola shoxlari yuqoriga qaragani uchun 3 ga to'g'ri keladi. Mana bunday ko'rinishda yozib qo'ysak ham yetarli. 5-chi. Demak, tenglamaning ildizlaridan kattasini toping deyilgan ekan. Bu yerda ham faqat javob yozishimiz kerak. X kvadrat qo'shilgan x ayrilgan 12 teng 0. Bu x qo'shilgan 4, x ayrilgan 3 teng 0. Birinchi ildizi minus 4 ga teng, ikkinchi ildizi esa 3 ga teng. Faqat 3 ni o'zini yozib ketish yetarli. 6da, demak, sinus alfaning qiymati berilgan, alfaning qaysi aralliqdagi berilgan, kosinus alfaning qiymatini topishimiz kerak ekan. Bu yerda ham to'g'ridan-to'g'ri javobni o'zini yozishimiz kerak. Kosinus alfa teng demak, musbat bo'ladi 1 minus sinus kvadrat alfa. 1 ayrilgan sinus kvadrat alfa ildiz osti minus yo'qoladi 15, bu yerda 16. 1/16, bu esa 1/4 ga teng. Javob degan qismiga faqat 1/4 ni yozish yetarli bo'ladi. Demak, bu yerda 7-misol geometrik progressiya ekan. Bunda ham faqat javob yozishimiz kerak. 3-chi HD 60 ga teng va 4-chi HD 30 ga teng. Dastlabki 5 ta HD ning yig'indisini toping. Demak, Q ning qiymati bu yerda B4 taqsim B3 bo'ladigan bo'lsa 30/60, bu 1/2 ga teng. Demak, 5 ta hadini o'zini topishimiz ham mumkin bu yerda. B2 teng bo'ladi B1 yo'q. B3 taqsim Q ga, B3imiz 60 taqsim 1/2 teng. Bu yerda 120, B1imiz esa 240 ga to'g'ri keladi. Demak, 240 qo'shilgan 120 qo'shilgan 60 qo'shilgan 30 qo'shilgan 15. Bu ikkitasi 360, 420, 450, 465 bo'ladi to'g'ri javob. Keyingi 7-do'konda 7 xil chizg'ich va 4 xil o'chirg'ich sotiladi.
Agar bitta chizg'ich va bitta o'chirgichdan iborat to'plamni necha xil usulda sotib olish mumkin? Bu yerda endi 5 ta chizgichni tanlash imkoniyati 5 bo'ladi va ko'paytirilgan mana bu yerda o'chirgich 4 xil bo'lgani uchun 4 bo'ladi. Ko'paytiramiz, ya'ni 20 xil usul bilan tanlab olishimiz mumkin. Keyingi 9-imtihonda 50 ta bilet bor. Aziza ulardan 9 tasini o'rganmagan. Azizaga o'rganilgan biletlar tutish ehtimolligini toping. Demak, 50 dan ayiramiz 9 ni, 41 tasini o'rgangan. Demak, 41 taqsim 50 bo'ladi. 10-tengsizlikning sistemasini yeching. Demak, bizda mana buni endi yechilish usuli bilan hisoblashimizga to'g'ri keladi. Mayli. Mana bu x ni bu tomonga o'tkazamiz. Demak, 3x ayrilgan x katta yoki teng -15 qo'shilgan 5 -2x katta, demak -1 -1. 2 ta x katta yoki teng mana bu -10 -2x katta yoki katta -2. Demak, x katta yoki teng 2 ni bo'lish sifatida o'tsak -5, x kichik bo'ladi, mana bu yerda esa 1. Demak, son o'qida ifodalaydigan bo'lsak, mana bu yerda -5, mana bu yerda 1. -5 dan katta sonlar o'ng tomonda, 1 dan kichik sonlar chap tomonda. Demak, bu yechimga ega emas chiqadi ekan. Yechimga ega emas. Javob degan joyga shu narsani qo'yishimiz mumkin yoki bo'sh to'plam. Keyingi 11-chi. Demak, y teng x kvadrat qo'shilgan 2x ayrilgan 8 funksiyaning grafiki chizilgan. Grafikdan foydalanib quyidagilarni aniqlang. Demak, y teng x kvadrat qo'shilgan 2x ayrilgan 8. Birinchi navbatda funksiya grafikini chizing deydi va quyidagilarni aniqlang. Grafik asosida aniqlasak ham bo'ladi. Birinchi navbatda uchining koordinatasini topadigan bo'lsak, x0 teng -b taqsim 2a. Minus b o'rniga 2 ko'paytirilgan a. Shunda bizda -1 hosil bo'ladi. Va y ni topadigan bo'lsak, -1 ni o'rniga qo'ysak, -1 ning kvadrati qo'shilgan 2 ko'paytirilgan -1 ayrilgan 8. 1 ayrilgan 2 ayrilgan 8 -10, demak bu yerda -9 hosil bo'ladi. 3 ning koordinatasi -1 va 9 ga teng ekan. Keyin va koordinata o'qlarini OX o'qini kesib o'tadigan nuqtani topish uchun y o'rniga 0 qo'shishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni x kvadrat qo'shilgan 2x ayrilgan 8 ni 0 ga tenglaydigan bo'lsak, x bir qiymati -4, ikkinchi qiymati esa bizda demak 2 hosil bo'ladi. Ya'ni OX o'qini 2 0 va -4 0 degan nuqtada kesib o'tadi. OY o'qini esa x o'rniga 0 qo'yishimiz kerak. X o'rniga 0 qo'yadigan bo'lsak, y teng -8 hosil bo'ladi. Demak, bu 0 va -8 degan nuqtada kesib o'tish kerak. Bunga ham aniqlik kiritdik va shoxlar yuqoriga qaragan. Uchinchi aniqlik kiritadigan narsamiz a ning qiymati 0 dan katta, demak shoxlar yuqoriga qaragan. Mana shulardan foydalanib funksiya grafikini chizamiz. Taxminiy grafik chizaveramiz bu yerda. Demak, 3 ning koordinatasi -1 va 9 bo'ladigan bo'lsa, -1 9 taxminan shu yerda deb olsak va -1 9. Mana bu yerda 9 emas, -9 yozib qo'yganmiz bu yerda. Demak, bu shunda pastki tomonda bo'ladi. -1 va -9 taxminan shu yerda nuqta desak, shundan boshlab shoxlari yuqoriga qaragan bo'ladi. Va mana bu nuqtasi -4 ga teng, mana bu nuqtasi 2 ga teng bo'ladi, mana bu nuqtasi -8 ga teng bo'ladi. -8. Endi so'ralgan narsalar. Birinchi navbatda funksiya grafik koordinata teksting qaysi choraklardan o'tadi? Qaysi choraklardan o'tadi?
birinchi chorak, ikkinchi chorak va uchinchi chorak barcha choraklarda o'tadi. To'rtinchi chorak. Ikkinchi chorak qo'ygan narsasi funksiya grafikaning koordinata o'qlari bilan kesish nuqtasi. Buni topib qo'yibmiz. Demak, bu 2 -0, -4 0 va 0 -8. Uchinchi funksiya aniqlanish sohasi. Funksiyaning aniqlanish sohasi kvadrat funksiyada har doim -8 dan +8 gacha bo'ladi. To'rtinchi funksiyaning qiymatlar to'plami. Qiymatlar to'plami shoxlari yuqoriga qaragan eng kichik qiymati bu yerda 3ning koordinatasi yana -9 deyishadi. Demak, -9 +8 gacha davom etadi. Va 5 oxirgi so'rab qo'ygan narsasi funksiyaning o'sish va kamayish holatini toping. Funksiya pastga tushgan qismi ya'ni -1 gacha, -8 dan -1 gacha funksiya kamayadi. Demak, -1 dan +8 gacha funksiya o'suvchi bo'ladi. Keyingi demak, avtoparkda jami 25 ta avtomobil bor. Ya'ni yengil avtomobillar ham yuk avtomobillar. Yengil avtomobillar sig'imi 50 litr. Demak, qarang, yengilni X deb oladigan bo'lsak, yuk avtomobilni esa Y deb oladigan bo'lsak, ikkitasining yig'indisi 25 ga tengaytirilgan. Endi yengil avtomobillar sig'imi 50 litr. Demak, bu 50x qo'shilgan mana bu 120 yuk avtomobil, 120 Y teng jami 2090 litr yoqilg'i sarflangan. Bizda alohida topishimiz kerak. Albatta, bu sistema yo'li bilan hosil bo'ladi. Demak, yuqoridagi sonni 10 ga bo'lsak, pastdagi sonni esa 5 ga ko'paytiradigan bo'lsak, bizda 10 ga bo'ldik. Demak, 5x qo'shilgan 12 ta Y teng 209. 5x qo'shilgan 5Y teng ekan mana bu 125. Ayiradigan bo'lsak, mana bular qisqaradi. 12Y dan 5Y ayiradigan bo'lsak 7 ta Y. 4 8 demak 84. Demak, Y teng bo'ladi ekan 12 ekan. Demak, yuk avtomobillar 12 ta. Endi X topishimiz uchun 25 dan ayiramiz 12 ni. Demak, 13 ta. Yengil avtomobillar 13 ta ekan. Mana shunday ko'rinishda bajarishimiz kerak. Keyingisi geometriya qismi. Demak, teng yonli trapeziyaning burchaklaridan biri 40 gradusga teng. Bu trapeziyaning kichik burchagining qiymatini toping degan. Bu yerda ham to'g'ridan-to'g'ri javob belgilashimiz kerak. Trapeziya shakli teng yonli bo'lgani uchun mana bu ikkitasi ham 40 gradusga teng bo'ladi. Endi 40 gradusga katta, uzr. Mana buni x deb oladigan bo'lsak, mana bu x qo'shilgan 40 ga teng. X qo'shilgan 40 deganimiz jami 180 bo'lishi kerak. Demak, 2 ta x teng bo'ladi 140 ga va x teng bo'ladi 70 ga. Mana burchagimiz shunda 110 gradusga, mana burchagimiz esa 70 gradusga to'g'ri keladi. Eng kichigi albatta 70 gradus bo'ladi. Geometriya qismidan ikkinchi misol. O'lchamlari 40-30 metr bo'lgan to'g'ri to'rtburchak shaklidagi dala hovlisi berilgan. Hovlida 5 metr va 4 metr o'lchamdagi omborxona va tomoni 3 metr bo'lgan kvadrat shaklidagi ayvon joylashgan. Demak, kvadrat shaklda omborxona va ayvon egallamagan hovlining yuzini toping. Ya'ni qolgan mana bu qismining yuzini topishimiz kerak. Umumiy yuzasi bu yerda 30 ko'paytirgan 40, ya'ni 1200 metr kvadratdan mana bu qismi mana bu qismini va mana bu qismini ayirib tashlashimiz kerak. Shu ikkitasini ayirsak bizda hosil bo'ladi. Demak, bu 5 ko'paytirgan 4 teng 20 ekan, bu 3 ning kvadrati esa 9 ekan. Umumiy hisobda 29 ni ayirishimiz kerak.
200 dan ayiramiz 29 ni 1171. To'g'ri javob 1771 metr kvadrat bo'ladi. 1171. Uchinchi, to'g'ri burchagi S bo'lgan A bo'lsa, uchburchakning gipotenuzasi AB 25 ga teng. Demak, bizda bunda ham to'g'ri javobni to'g'ridan to'g'ri yozishimiz kerak. Mana bu plus 25 AB mana bu ga teng. A kateti 24. A kateti 24 bo'lsa, B burchakning kosinusini toping. Mana bu burchakning kosinusini topish uchun oldin bu x tomonini topib olsak. Demak, x kvadrat qo'shilgan 24 ning kvadrati teng 25 ning kvadrati, x kvadrat teng shunda 49 hosil bo'ladi, x teng 7 bo'ladi. Endi kosinus bo'yicha kosinus alfa teng bo'ladi yopishgan katetni, ya'ni 7 ni gipotenuzaga nisbati 7 taqsim 25 to'g'ri javob. To'rtinchi, quyidagi keltirilgan tasdiqlarning to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini aniqlab jadvalni to'ldiring. Demak, uchburchakning ichki burchaklari yig'indisi 180 gradusga teng, to'g'ri. Parallelogramning qarama-qarshi tomonlari teng, to'g'ri. Birinchisi ham to'g'ri, ikkinchisi ham to'g'ri. Uchinchisi, to'g'ri to'rtburchakning diagonallari o'zaro to'g'ri burchak ostida kesishadi. Noto'g'ri, kvadrat bo'lishi kerak. Har qanday trapeziya asoslari teng, bu ham noto'g'ri bo'ladi. 5. Quyidagi rasmda AD va BC vatarlar E nuqtada kesishgan. AC yoy 74 gradus, BD yoy demak 88 gradus bo'lsa, burchak BND ning qiymatini topishimiz kerak. Demak, bu yerda birinchi navbatda A va B ni tutashtiramiz. Shu orqali hosil bo'ladi. Qarang. Mana bu BAD burchagimiz 88 gradusning yarim bo'ladi, ya'ni 44 gradus bo'ladi. Tiralgan yoyning yarmiga teng. Mana bu burchagimiz esa 74 ning yarim bo'ladi. Demak, 37 ga teng bo'ladi. 37 ga. Bizdan so'ralgan narsa mana bu burchagimiz so'ralgan alfa. Uchburchakning ikkita ichki burchagining yig'indisi uchinchi burchakning tashqisini bildiradi. 44 qo'shilgan 37 bo'ladi. Demak, 81 gradus bo'ladi. To'g'ri javob 81. 6. Aylanaga teng tomonli uchburchak tashqi chizilgan. Demak, aylana bor. Endi aylanaga teng tomonli uchburchak tashqi chizilgan. Aylanaga tashqi chizilgan. Shunday deb olsak, teng aylanaga teng tomonli uchburchak tashqi chizilgan. Har bir burchak 60 gradusdan bo'ladi, har bir tomoni A deb oladigan bo'lsak. Endi kvadrat esa bu aylanaga ichki chizilgan. Kvadrat bu aylanaga ichki chizilgan. Endi bu aylanaga ichki chizilgan. Agar uchburchakning tomoni berilgan ekan bizga 8 ildiz osti 6 ga teng bo'ladigan bo'lsa, kvadrat tomonning uzunligini topishimiz kerak ekan. Mana bunday o'tkazsak, xullas biz aylana radiusini topadigan bo'lsak, shuni o'zi yetarli. Endigi masala, uchburchakka ichki aylana chizilgan. Mana bu ikkitasini tutashtirsak, mana buni tutashtirsak, mana bu radius, mana bu 30 gradus bo'ladi. Bu 4 ildiz osti 6 ga teng bo'ladi.
Demak, tangensdan foydalansak, tangens 30 gradus teng bo'ladi r taqsim 4 ildiz 6. Demak, r teng 4 ildiz 6 ko'paytgan tangens 30 gradusda qiymati 1 taqsim ildiz 3 ga teng. Qisqartiradigan bo'lsak, 4 ildiz 2 bo'ladi. Demak, radiusi 4 ildiz 2 ga teng ekan. Keyingi masala, agar kvadratning tomoni biz b deb oladigan bo'lsak, b deb olsak, b kvadrat qo'shilgan b kvadratimiz 4 ildiz 2 ga 4 ildiz 2 ni qo'shamiz 8 ildiz 2, ya'ni 8 ildiz 2 ning kvadrati 64 ko'paytirgan 2 ga teng. 2b kvadrat teng 64 ko'paytirgan 2, shunda b kvadrat teng 64 va b teng 8. Aynan bizga shu narsa so'ralgan. To'g'ri javob bu yerda 8 ga teng. 7 teng yo'lli trapeziyaning asoslari 6 va 12 ga teng. Burchaklardan biri 45 gradus. Teng yo'lli trapeziyaning asoslari bu yerda ishlanish yo'li bilan borishimiz kerak ekan, mana bu yerga yozamiz. Asoslari berilgan. Demak, asoslari 6 va 12. 6 va 12. Endi burchaklardan biri 45 gradus bo'lsa, yuzini topishimiz kerak. Mana burchak 45 gradus bo'ladigan bo'lsa, yuzi s teng a qo'shilgan b taqsim 2 ko'paytgan h formula. Balandlik tushiramiz. Bu balandligimiz h. Demak, mana bu masofani topishimiz mumkin. Bu a minus b taqsim 2 bo'ladi. Demak, 12 dan 6 ni ayiramiz, taqsim 2, shunda 3 hosil bo'ladi. 3 va 45 gradus bo'lgani uchun mana bu 3 bo'ladigan bo'lsa, bu ham 3 ga teng. Ya'ni h ning qiymati ham 3 hosil bo'ldi. S teng 12 qo'shilgan 6 taqsim 2 ko'paytirgan 3 18, 9 ko'paytirgan 3 teng 27 bo'ladigan to'g'ri javob. 8-chi. Demak, radiuslari 4 va 6 sm bo'lgan ikki aylana bir xil burchakka chizilgan. Ikkita aylana bir xil burchakka chizilgan va ular o'zaro kesishmaydi. Aylana markazlari orasidagi masofa 13 ga teng bo'lsa, demak, burchak 3 dan kichik aylanagacha bo'lgan masofani toping. Demak, bizda burchak bor. Qanaqa burchak? Mana bunday ko'rinishda chizamiz. Undan keyin aylana chizamiz ikkita. Mana bunday chizsak. Keyingisi mana bundayda, xullas kesishmaydi ular. Endi bizda radiuslari berilgan 4 va 6 orasidagi masofa 13. Kichik demak, burchak 3 dan kichik aylana markazigacha bo'lgan masofa toping. Mana bu masofa so'ralgan. Demak, to'g'ri o'tkazadigan bo'lsak, buni markazida o'tadi. Va buning bittasining radiusi 4 ga teng, bittasi 6. Mana bu 4 ga teng, mana bu 6 ga teng. Va mana bu masofamiz mavjud, bizda 13 ga teng ekan. Mayli. Bizdan mana bu x so'ralgan. Demak, bu yerda bitta o'xshashlikdan chiqadi. Mana bu uchburchak bilan, mana bu uchburchak bilan. Ya'ni shu katta uchburchakimiz bir-biri bilan o'xshash. O'xshashligi bo'yicha, demak, 6 ni 4 ga bo'lgan bilan 13 qo'shilgan x ni x ga bo'lgan teng chiqishi kerak. Proporsiya qiladigan bo'lsak, 6 ta x teng bo'ladi. 4 ni 13 ga ko'paytirsak 52 qo'shilgan 4x. Demak, 2 ta x teng 52 va x ning qiymati bu yerda
26 ga teng chiqar ekan. To'g'ri javob 26.